Yangi yil bayrami yaqinlashgani ortidan joylarda tantana va ko'tarinki ruhdagi tadbirlar bilan bir qatorda ko'plab yangi binolar ham foydalanishga topshirilishi an'ana tusiga kirgan. Ayniqsa aholi murojaatlari tinglanadigan, ular ko'p murojaat qiladigan maskanlar xizmat ko'rsatuvchilar qatorida aholi uchun ham qulay bo'lgan shart-sharoit va imkoniyatlarga ega ko'rinishda barpo etilmoqda. Buxoroda ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga yangi texnikalar bilan jihozlangan zamonaviy binoda faoliyat olib borish imkoni berildi. Ulardan esa bu sharoitlardan unumli foydalanish va xalq manfaati uchun xizmat qilish so'raladi xolos. So'nggi 2 yilda Buxoro viloyatida ichki ishlar xizmati organlari xodimlari uchun qulay ishchan sharoit yaratish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari binolari kapital ta'mirdan chiqarilib, ularning moddiy texnik bazasi tubdan yangilandi. Yangi yil arafasida Buxoro shahar ko'rkiga ko'r qo'shadigan, tizim faoliyati samaradorligini oshirishga xizmat qiladigan, mukammal va kapital ta'mirdan chiqarilgan, zamonaviy texnika va vositalar bilan jihozlangan, barcha qulayliklarga ega ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi uchun yangi bino foydalanishga Ushbu binoda xodimlarning ishlashi uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Xodimlarning ishlashi uchun zamonaviy texnika bazasi bilan ta'minlangan. Ushbu sharoitlarga javoban bizga bor kuchimizni safarbar qilib, jinoyatchilikka qarshi kurash va uni oldini olishga bor kuch vositalarimizni jalb qilamiz. Tadbirda so'zga chiqqanlar ushbu inshoot Buxoro shahrida jinoyatlar va huquqbuzarliklarni oldini olishda, aholining tinchligini ta'minlashda ertayu kech xizmat vazifasini olib borayotgan ichki ishlar xodimlari uchun munosib ishlash sharoitlari va muhitini yaratib, soha rivoji uchun xizmat qilishini bildirdilar. Bu kun Ziloloh Do'xulova va Abbos Nabiyev, Buxoro.